Thank you.
Mani hozir sizlar tug'ilgan kunimga keldinglar. Men mana shu chislada tug'ilganman. Ya'ni yoshim 80 ga kirdi bugun. Men 80 ga to'ldim. 80 yoshga. Men hozir 80 yoshimda sizlar bilan bugun muloqotda turibman. Men 80 ga to'lgan kunimda men sizlarga musiqa chalayapman hozir. Shuning uchun men sizlarga aytadigan so'zim, men 80 yoshda ham hali xizmatdan qolganim yo'q. Sizlar ham mani yoshimga yetib yuringlar. O'sha yoshda ham sizlar ham mehnatdan qolmasdan menga o'xshagan xizmatda yuradigan bo'linglar.